200 yillik kanalni quritishdan tubidan topilgan narsalar odamlarni hayratda qoldirdi. Hammaga salom. Siz har kuni yordan o'tadigan daryo yoki ko'llar tubidan nimalar yotgani bilan hech qiziqib ko'rganmisiz? Nimalar borligini xayolingizga ham keltira olmaysiz. Bugun suv tubidan topilgan narsalar haqida ko'rsatamiz. Ekran oldiga qulayroq joylashib oling, biz boshladik. Bu San Martin nomli kanalini 19 asr boshlarida imperator Napoleon Bonaparte buyrug'i bilan qazishgan. Bu kanal yer yuzidagi eng romantik shaharlardan biri hisoblangan Parij shahri markazida joylashgan. Bu kanal ko'plab yillardan buyon mahalliy aholi hamda sayyohlarni o'ziga jalb qilib kelmoqda. Kanal atrofidagi yerlar juda ham qimmatbaho hisoblanib, uylar ham juda qimmat turadi. Bu kanal odamlarni jalb qilishini bir salbiy tarafi ham bor edi. Bu yerda axlat va chiqindilar ko'payib ketdi. Suv ham loyqalanib oqadigan bo'lib qoldi. Bu axlatlardan noxush hidlar tarqayverganidan kanal atrofida sayr qilishni ham imkoni bo'lmay qoldi. Bu kanalni oxirgi marta 2001 yilda tozalashgandi. O'sha yili suv tubidan 40 tonnaga yaqin axlatlarni ko'lab olishgandi. Hukumat yana bir bor kanalni tozalash haqida qaror qabul qildi. Buning uchun birinchi navbatda kanal suvini quritish kerak edi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana Sohsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketuvdilar. Hozir keldilar. Mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin o'lgan rasmim 3 oy bo'lgan aka. Mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kelib olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodaron tojik. Mana shu mora baroy minoksidil megam, mana 3-5 baroy rishon dori giripsa bodam. Va shuma metonen omada yamijab girin. Interneti sofsavdo.ru. Bu tozalash ishlari uchun Parij shahri hukumati 11 million dollar sarfladi. Tozalash ishlari 3 oy davom etdi. Nimagaki, kanalni quritish hamda tozalash ancha mushkul vazifa hisoblanadi. Kanaldagi hamma baliqlarni tutib, tozalab suvli joylarga olib bordilar. 3 kun ichida 4.5 tonna baliq tutildi. Bu baliqlar toza suvga tushganidan juda ham xursand bo'lgan bo'lsalar kerak. Kanal tubidan esa juda ham qiziqarli narsalarni topishdi. Qo'l telefonlari, eski magnitofonlar, fotoapparatlar, kalitlar, qulflar, hatto do'kon aravachalari ham topildi. Bu oddiy buyumlar bo'lishiga qaramasdan, o'zida qandaydir tarixni jo qilgandi. Bu buyumlarni ko'rish uchun butun Parij aholisi keldi. San Martin tubidan topilgan transportlar ham soni juda ko'p edi. Velosipedlar, mototsikllar, skuterlar bor edi. Ular orasida qimmatbaholari ham uchrab turardi. Quritilgan kanal shahar markazidagi sayilgohlardan ko'ra katta bir axlatxonaga o'xshab qolgandi. Odamlar Parij kanali tubidan eski mopedlarni kavlab olishayotgan bir paytda Xitoyda haqiqiy mo'jiza topishdi. Arxeologlar har doim nimalarnidir qidirib yuradilar. Eng qizig'i, nimalarnidir topadilar ham. Arxeologlar Suchuan provinsiyasidagi daryo tubidan 10 mingdan ziyod oltin hamda kumushdan yasalgan buyumlarni kovlab oldilar. Aytishlaricha 1646 yili hukmdor Jansinak Jun katta miqdordagi xazinani olib kelayotganida raqiblar bilan bo'lgan jangda mag'lubiyatga uchraydi. Tangalar hamda qimmatbaho buyumlar bilan to'la qayiq suv tubiga g'arq bo'lgan. Aslida bu voqea haqiqat yoki uydirma ekanini hech kim aniq bilmasdi. Suv tubidan topilgan buyumlar bu ertak haqiqat ekanini isbotlab berdi. Tilla tangalar va taqinchoqlardan tashqari turli xil qilich nayzalar, pichoqlar kabi qurollar ham topilgandi. Xazinaga yetib borish uchun olimlar bu suv havzasini ham quritishga majbur bo'ldilar. Suvlarni chiqarib tashlash uchun bir nechta nasoslar kerak bo'ldi. Daryoni bu qismiga suv oqimini bir muddatga to'xtatib turishga ham to'g'ri keldi. Suratlarga qarab turib shuni aniq ayta olamizki, bu urinishlar behuda ketmabdi. Axlat titgandan ko'ra xazinani shundoqqina topib olgan afzalroq albatta. Lekin statistika ko'ra bunday hollar milliondan bittaga to'g'ri kelar ekan. Shuning uchun ham haqiqiy topilmalar ko'pincha suv tubida ko'plab yillar mobaynida qolib ketgan bo'ladi.
Masalan, hukumat Yekaterinburg shahridagi daryolardan birini tozalashga qaror qildi. Daryo tubidan topilgan narsalar haqiqatan ham hammani hayron qoldirdi. Lekin hammasi qirg'oq yaqinidagi plastik idishlar, shishalar bilan to'la bo'lgan axlat uyumlardan boshlandi. Bu yer ekologik jihatdan shunchalik yomon bo'lib ketgandiki, hatto baliqlar ham yordam xabarlarini yubora boshlagandi. Va nihoyat baliqlar iltimoslari inobatga olinib, kanalni tozalashga kirishishgandi. Daryo tubidan juda ham ko'p narsalar topildi. Ular orasida pichoqlar, belkuraklar, qoshiqlar, sanchqilar, qaychilar, qutilar, ko'zoynaklar kabi ko'plab narsalar topilgandi. Lekin eng qiziqarli topilma bu yerdan bir nechta transport vositalarini ham topishdi. Bular samokatlar, velosipedlar hamda aravachalar edi. Hurmatli muxlislar, bir narsani tushunishingizni xohlardik. Suv havzalarini ifloslantirib, biz nafaqat baliqlarni, balki o'zimizni, kelajak avlodimizni ham zaharlagan bo'lamiz. Bas shunday ekan, keling atrof muhitga e'tiborliroq bo'lib, ona tabiatni asrab qolaylik. Videoni oxirgacha ko'rganingizdan minnatdormiz. Like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.